qadrli teletomoshabinlar, bugungi ko'rsatuvimizda Surxon vohasidagi bir necha ko'hna yodgorliklar tarixi va ularda olib borilgan arxeologik tadqiqotlar natijalari xususida hikoya qilamiz. O'z navbatida ta'kidlash kerak, bugungi kunda Surxondaryo viloyatida 700 dan ortiq madaniy yodgorlik ro'yxatga olingan bo'lib, ularning aksariyati nafaqat mintaqa, balki jahon tarixida ham muhim ahamiyat kasb etadi. Ular orasida Qora Tepa, Ayoz Tepa, Kampir Tepa kabi manzilgohlarni alohida e'tirof etish mumkin. Bu joylar haqida juda ko'p bora ma'lumotlar berilgani bois, biz bugun hududdagi Termiz shohlar saroyi, Jarqo'rg'on minorasi, Sulton Saodat majmuasi, Iskandar ko'prigi hamda Dalvarzin Tepa yodgorliklari haqida hikoya qilamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Surxondaryo viloyatiga kelgan sayyoh borki, Jarqo'rg'on minorasini ko'rmay ketmaydi. Bu joy yurtimiz turizm ramzlaridan biriga aylangani bois, mashhur matbuot nashrlarida minora tasvirini ko'p bora ko'rgansiz. Unda noodatiy dekorativ bezaklar qo'llangan bo'lib, har qanday kishi e'tiborini tortmay qolmaydi. Hozir shu xil. Bu yerda yashagan o'sha tarixchi filolog nomlar bor edi, toponimika joy nomlarini shug'ullangan olimlar bor. Namozga chaqirish, o'sha sufiy tepaga chiqib aytishlaricha o'sha 54 metr bo'lgan deydi. Mana shu singari ma'lumotlarni solishtirsak, hozir ham mana shu qo'shni uyda o'sha masjidni bo'laklari, xarobalari, asoslari saqlanib qolgan. Balandligi umumiy 54 metr, 20 dan sal balandroq qolgan. Ana endi shunday bo'lsa-da, buni endi qariyb yarmidan ozroq qoldi. 21 metr. Lekin ana shunday bo'lsa-da, bu o'ziga xoslik bilan ajralib turadi. Avvalambor o'sha mana yo'lakni ko'tarilib chiqishi tepaga. O'sha keyin bu joyda masalan boshqa Turkiston, Samarqand yoki Xiva yoki Buxoro minolaridan farqi mana shu joyda ishlatilgan oddiy g'ishti uslubini san'at darajasiga ko'tarilishini kuzatamiz. Mana kuzating o'zingiz, keyin bu mana shu ravoqlar deymiz, kungurlar deymiz. 16 ta agar adashmasam atrofida kungurlar. Mana shu keyin o'sha archa simon uslubda o'sha g'ishti taxlab chiqilishi,
keyin har bir masofada ham forsida ham arabiyda yozuvlarni kufa uslubida klassik uslubda o'sha terrakota deymiz pishgan g'ishlardan yozuvlarni taxlab chiqilishi mana bu haqiqatda bu minoraga bu inshootga o'ziga xoslik unga takrorlanmaslik xususiyatlarini berib turadi. Surxondaryo viloyatidagi yana bir mashhur majmualardan biri bu Sulton Saodat majmuasidir. U o'zining noan'anaviy me'moriy yechimi bilan yurtimizdagi boshqa majmualardan tubdan ajralib turadi. Sulton Saodat majmuasi nafaqat yurtimizdagi, balki Markaziy Osiyodagi eng noyob yodgorlik bo'lib, 12-17 asrlarda bunyod etilgan. Maqbara uzunligi 70 metrlik hovlida qurilgan. Uning bosh binosi hududning g'arbiy qismida joylashgan. Termizning shimoliy sharqidagi bu ziyoratgoh ma'lumotlariga qaraganda 7 asr davomida shakllangan va 20 ga yaqin maqbaralarni o'z ichiga oladi. Xalq orasida Sulton Saodat nomi bilan mashhur bo'lgan maqbaralar 12 asrda, qolganlari asosan 15-17 asrlarda yonma-yon qurilib, uzun hovlining ikki tomonini egallagan. Majmua mustaqillikning ilk yillarida ta'mirlanib, ziyoratgohga aylantirilgan. Mazkur majmuaning davrimizgacha garchi kichik bir qismi yetib kelgan esa-da, uning qiyofasi qadimgi ulkan mahobatidan so'zlayotgandek ko'rinadi. Manbalarda bayon etilishicha, yaqin davrlargacha majmuaning qarshisida aynan unga o'xshash egizak yana bir bino bo'lgan ekan. Milodiy 9-asrda Termizda Saidlar xonadoni shakllanib boshlandi. Hasan al-Amir sherga ko'chib kelgandan keyin bu yerda islom dunyosidan turli mintaqalardan saidlar kelib o'rnashib ola boshladilar va tarixda ularni Termiz saidlari deb ataladi. Ularning nisbalari Termiziy, Alaviy, Musaviy bo'lganligi uchun ham butun Markaziy Osiyoda ham ular juda keng yoyilgan. Endi o'sha 9-asrda oxiridan demak ularning maqbaralari shakllana boshlagan. Dastlabki maqbaralar 10-asrdan qurilib boshlab 17-18 asrgacha maqbaralar qurilgan va demak Termiz hududida ularning juda katta bir majmuasi shakllangan. Afsuski bugungi kunga kelib bu majmuadan kichkinagina hudud qolgan sababi turli yillardagi buzilishlar, turli yillardagi vayronagarchiliklar tufayli bu majmualar qisqarib borgan. Xususan mana hozir ko'rib turgan mana shu majmuamiz ham 30-yillarda buzilish haqida uning qarori chiqqan. Lekin mana shu bir tarixni bir bizga sovg'asi sifatida o'sha qaror bajarilmay qolgan va hozirgi paytda Sulton Saodat yodgorligi nafaqat O'zbekistonda, balki Markaziy Osiyodagi eng qadimgi, eng katta islomiy yodgorliklardan biri bo'lib qolmoqda. Bu yodgorlikni demak mustaqillik yillarida juda ham katta e'tibor berilib, qayta-qayta ta'mirlandi. Uning atrofini obodonlashtirish masalalari qo'yildi. Majmuada shunday qoida bo'lganki, birinchi katta maqbaradan boshlab, birinchi navbatda Termiz saidlarining rahbarlari dafn etilgan va ularning oila a'zolari. Va demak, asrlar davomida o'sha rahbarlar Sulton Saodat laqabi bilan tilga olingan. Ya'ni Sulton Saodat bu bir kishi emas, balki Termiz saidlarining asrlar davomida rahbarlaridir. Bu ular nafaqat saidlar jamoasiga rahbar bo'lgan, balki Termiz shahrining aksariyat hokimlari ham o'sha demak Termiz hokimi bo'lgan saidlar rahbari amalda mana shu yerda hukmdori vazifasini bajargan. Darhaqiqat 9-asrda vatanimiz ravnaqiga katta hissa qo'shgan Termiz saidlari xonadoni shakllanadi. Markaziy Osiyo saidlarining ko'pchiligi o'zlarining kelib chiqishini shu xonadon bilan bog'laydilar. Rivoyatlarga ko'ra, Termiz saidlari Muhammad payg'ambarning qizi Bibi Fotimaning o'g'li Imom Husaynning 5-chi avlodi bo'lgan Hasan al-Amrga borib taqaladi. Hasan al-Amr o'zining yaqinlari bilan 850-yilda Samarqandga keladi va u yerda 11 yil yashab Balxga ko'chadi. Taxminan 865-yilda Hasan al-Amr Termizga ko'chib keladi va shu yerda butunlay o'rnashib qoladi. Mo'g'ullar hujumi natijasida eski Termiz vayron qilingandan keyin shaharning markazi mana shu majmua atrofiga ko'chadi. Mana shu majmua
o'rta asrlar Termizining markazi bo'lib qoladi. Demak, mana shu yerdagi binolar o'tgan asrning bundan 100 yil oldin juda ko'p binolar, eski tarixiy yodgorliklar saqlanib qolgan edi. Lekin Sovet davrida, undan oldinroq Chor Rossiyasi temir yo'l o'tkazgan shu majmua oldidan o'sha paytda juda ko'p yodgorliklar buzib tashlangan. Shu yaqin arada yana bitta aniq shunday nusxasi bo'lgan. Hozirgi mana saqlanib qolgan majmuani ham. Lekin afsuski, so'nggi 100 yilda bu yodgorliklar ayniqsa Sovet davrida vayron qilingan va mana shu faqatgina mana shu demak yodgorlik saqlanib qolgan. Sulton Saodat majmuasi joylashgan hudud o'rta asrlarda Termizning markazi bo'lgan. Boisi Mo'g'ullar hujumi davrida eski Termiz shahri vayron qilinadi va shundan so'ng markaz shu yerga ko'chiriladi. Bu yerda ilm-fan, madaniyat shu qadar gullab yashnaydiki, hududdan yetishib chiqqan alomalar dunyoga tanilib, hatto ular sharafiga boshqa olis ellarda ham maqbaralar bunyod etiladi. Bu demak, majmuaning arxitekturasi to'g'risida gapiradigan bo'lsak, uni arxitekturasiga ham juda katta e'tibor berilgan, juda ko'p o'rganilgan. Sababi shundaki, Termizda o'zi boshqa yodgorliklari ham, misol uchun Movarnahrda, hozirgi O'zbekiston hududidagi yodgorliklardan tubdan farq qiladi. Birinchidan qadimiyligi bilan, keyin arxitektura yechimlari bilan farq qilinadi. Bu yerdagi misol uchun g'ishtlarning terilishi ham, juft-juft g'isht terilishi ham, boshqa demak kompozitsion yechimlar ham arxitektura, sof arxitektura nuqtai nazaridan bu fenomen hisoblanadi. Tadqiqotchilar shuni alohida demak qayd etib kelishganki, bunday yechimlar demak birinchi bo'lib Sulton Saodatda ko'rinadi, undan keyin Termiz atrofidagi boshqa demak arxitektura yodgorliklarida ham qaysidir ma'noda qaytarilgan. Lekin Sulton Saodatdagi bahobatli Sulton Saodatdagi demak qadimgi emas. Ular demak o'sha Sulton Saodat an'anasini davom ettirishgan. O'z navbatida ta'kidlash kerak, Amir Temur hukmronligi davrida ham Termiz saidlari xonadonining nufuzi katta bo'lgan. Ulardan Abul Mali va Ali Akbarlar Sohibqironning harbiy yurishlarida qatnashgan. Amir Temur Hindistonga yurishlari chog'i doimo Termiz saidlari xonadonida to'xtab, 2-3 kun ularning mehmoni bo'lgan. Qachonlardir Sulton Saodat majmuasining bir qismi hisoblangan, hozirda saqlanmagan Amir Temur tomonidan bunyod etilgan xonaqoh uning Termiz saidlariga ko'rsatgan hurmati namunasidir. Bu majmua juda ko'p ta'mirlangan, majmuaning eng katta ta'mirlanishi baribir Amir Temur bilan bog'liq, Amir Temur davri bilan, sababi Amir Temur va Temuriylar Termiz saidlari bilan qon qardosh bo'lgan. O'zaro nikohlar natijasida ular juda birlashib ketganlar va shuning uchun ham bu majmuaga Temuriylar davrida e'tibor katta bo'lgan. Xususan, hozirda ko'rinib turgan o'sha peshtoq qismidagi demak, yozuvlar ham o'sha davrda qilingan, lekin bundan 100 yil oldin o'shalarni ham yo'q qilib, bu hozirgi ko'rinishdagi qayta ta'mirlangan yozuvlar. Mana shu peshtoqdagi aylanma yozuvda Termiz saidlarini o'sha naqblarini asosiy shajarasi keltirilgan. Bundan tashqari turli Qur'on va hadislardan keltirilgan namunalar ham bo'lgan. Termiz saidlari nafaqat Movarnahrda, balki Turkiyada, Qozonda, Xitoyda, Afg'onistonda va boshqa joylarda din rahnamolari bo'lganligi uchun ularning mana shunday maqbaralari bor va ularda shu qabr toshlar, turli xil yozuvlar saqlanib qolgan va shundan bilamizki, shajaralar o'sha mamlakatlarda ham mavjud. Umuman, bu binoning qurilishi o'zi Markaziy Osiyoda bir alohida ajralib turadigan bino bo'lib, uni fundamentidan tortib yuqori qismigacha ham alohida bir o'ziga xos arxitektura yechimlarga ega bo'lgan. Jumladan fundamentda o'sha seysmik zilzilaga qarshi choralar ko'rish maqsadida pishgan g'ishtlar o'rtasida taxta ishlatilgan. Undan keyinchalik mana yuqori qismlarda u ham shu seysmik nuqtai nazardan, mustahkamlash nuqtai nazardan to'rtburchak ustida yana ham demak boshqacha mahobatli demak ustlar ko'tarilganki, bu ham o'ziga xos bir fenomen bo'ladi. Umuman islom dunyosida bunday demak uslub
Ya'ni g'ishtning bunday uslubini eng yaqqol namunasi Sulton Saodatda kuzatiladi. Bundan tashqari mana g'ishtlarda shunday bir timsollar borki, bu timsollar Termizga xos bo'lgan, Termiz bilan bog'liq bo'lgan timsollarni qaytargan g'ishtlarda. G'ishtni o'zidan chiroyli-chiroyli demak naqshlar, chiroyli-chiroyli demak bezaklar qilingan. Yozma manbalarda qanday timsol ekanligi aytilmagan, lekin bularni hammasi bir chuqur ma'no bilan qandaydir demak bog'liqlik bilan saidlarga bog'lab, demak mana shu Termizga bog'lab qilingan timsollar hisoblanadi. Ana endi Dalvarzin tepa arxeologik yodgorligi haqida. Dalvarzin tepa Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumani markazi Sho'rchi shahridan 10 km shimol-sharqda joylashgan. Maydoni 47 gektarga teng. Dalvarzin tepa ikki qismdan, qalin mudofa devori bilan o'rab olingan shoh saroy qal'asi va shaharning o'zidan iborat. Shahar ham mudofaaning istiqomli tizimiga ega bo'lib, bu yerda asilzodalar, hunarmandlar, kulollar, savdogarlar va ruhoniylar istiqomat qilishgan. Dalvarzin tepada 1962-67 yil dastlabki tekshiruv ishlari olib borilgan. Dalvarzin tepa arxeologiya yodgorligi haqiqatda hech bir mubolag'asiz O'zbekiston tarixida, arxeologiyasida qolaversa, butun Baxtriya o'lkasi arxeologiyasida juda muhim o'rin tutgan arxeologiya yodgorliklaridan biri hisoblanadi. Bu obida to'g'risida dastlabki o'sha arxeolog qazuv ishlariga asoslangan ma'lumot 1967 yildan boshlangan. Ana shu 1967 yildan mana shu yerda hozirga qadar hozirgi O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi San'atshunoslik institutining dastavval O'zbekiston san'atshunoslik ekspeditsiyasi Yelena Dolfugachenko boshchiligida 1967 yildan keyin 90-yil yillardan buyon Bahodir Turg'unov rahbarligida yaqin yillargacha 2012-2015 yillarga qadar keng ko'lamda arxeolog qazuv ishlari olib borildi. Dalvarzin tepa asosan eramizdan avvalgi 3-2 asrlar bu Yunon Baxtriya shohligiga to'g'ri keladi. Uni arxeologi keyin katta yuyejilar davri deymiz bu Baxtriyadan. Baxtriya bu hozirgi Surxondaryo viloyati, Janubiy Tojikiston, Shimoliy Afg'oniston yerlari eramizdan avvalgi 5 asrdan eramizning 3 asrning o'rtasigacha bu o'lka Baxtriya deb atalgan rasman. Mana shu Baxtriya o'lkasini yirik ayniqsa katta yuyejilar hukmronligi davri eramizdan 2 asrda oxiri eramizdan 1 asrda keyin Kushon podshohligi davrida eramizda 1-3 asrda o'rtalarida qisman eramizda 4 asr davomida juda muhim o'rin tutgan shaharlardan biri hisoblanadi. Endi bu obidani umumiy maydoni 33 gektar. 33 gektar maydon faqat devor ichidagi maydon nazarda tutilyapti. Yuqori shahar, quyi shahar desak. Mana ko'proq o'sha yuqori shahar bu arxeologiya keyinchalik o'rtasidagi quyi shahar bu bevosita shaharning ichki qismi. Darhaqiqat Kushon podshohligining dastlabki poytaxti Dalvarzin tepa o'rnida bo'lgan. Milloddan avvalgi 2 asr oxiri, 1 asrlarda hozirgi Dalvarzin tepa o'rnida kichik manzilgoh paydo bo'lgan. Kushon podshohlaridan Kanishka davrida Dalvarzin tepa shahar sifatida shakllangan. Milloddan avvalgi 1 asr oxiri, millod boshlarida shimoliy Baxtriya hududida Dalvarzin tepadek boshqa yirik shahar manbalarda qayd etilmagan. Shahar hududida uni bir qancha mahallalarga ajratgan shoh ko'chalar hamda tor ko'chalar bo'lgan. Dalvarzin tepani ayniqsa shimoliy sharqiy tomonlarida qator inshootlar bo'lgan. Bu avvalambor o'sha buddaviylik dini bilan bog'liq bo'lgan inshootlar. Shu jumladan keyinchalik 1980 yillarda aniqlandi. U o'rni bu buddaviylik stupasi. O'sha budda inshootlarini bir turibi. Keyin undan oldin ibodatxonani o'rni aniqlandi. Yoki bo'lmasa shahar darvozalarini o'rnini aniqlanishi ayniqsa shimoliy sharqiy tomonda. Nima degani ikkita darvozasi bevosita shimoliy sharqiy tarafida joylashgan darvoza. O'zi nechta darvozasi bo'lgan? Chamasi 4 darvoza bor. Shimoliy tarafda, shimoliy sharqiy,
Yen sharqiy tarafda 4 ta darvoza bevosita shahar bilan bog'liq bo'lgan. Endi ichkaridagi inshootlar. Avvalambor markaziy qismda bu kulollarni ustaxonalar. Ha, mahallasi ham ustaxonalar. Mana bu kulollarni ham ustaxonalar, xumdonlar. Va juda yaxshi saqlangan 70-yillarda ochilganda va unga tutash kulol ustalar hunarmandlarni xonadonlar, o'sha ustaxonalari umuman yashash bilan bog'liq bo'lgan. Bu juda katta hajmda o'rganilgan. Eng kattasi shaharda darvozalarini kesish joyida joylashgan juda katta shaharda Dalvarzin tepa shaharda mavjud bo'lgan buddaviylik ibodatxonasi. Nima sababdan men buddaviylik ibodatxonasi deyman va monastir deyman. Masalan, Tirmizdagi ayni shu davrdagi shahar tashqarisidagi Qora tepa, Bayos tepa singari inshootlar bu monastir hisoblangan. Unda ta'lim tarbiya bo'lgan, unda o'qitilgan, unda tarjimalar amalga oshirilgan. Masalan, Baxt hind qo'lyozmalari Baxt tiliga tarjima qilingan. Mutaxassislar tayyorlangan, bo'lajak o'sha Sinjanggacha, qadimgi Xitoyga qadar mutaxassislar tayyorlashda juda muhim o'rin tutgan. Ular monastir deyiladi. Bu yerdagi inshoot bevosita toat ibodat bilan bog'liq, buddaviylik bilan bog'liq. Shuning uchun biz uni shahar ibodatxonasi deymiz. Ana shu joyda juda ko'p katta qismda qazib ishlari. Ko'p yillar davomida 89-yildan boshlab yaqin 2012-yilga qadar bu joyda O'zbekiston, Yaponiya, ayniqsa O'zbekiston tomonidan ilmiy rahbarlar bu Bahodir Turg'unov, Yaponiya tarafdan professor Katokudza ularni faoliyati va ayni paytda hozir bu joyda bevosita O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasining san'atshunoslik instituti bor. Mana shu institutning katta ilmiy xodimi Jangal Ilyosov rahbarligida arxeolog qazuv ishlari bevosita mudofaa istehkomlarida amalga oshirilgan. Xonimizgacha olib borilgan arxeologik tadqiqotlar tufayli hech bir mubolag'asiz juda ko'plab oddiy sopol buyumlardan tortib yuksak san'at namunalariga qadar ashyoviy mallardan topilgan. Bular o'sha xilma-xil har bir tarixiy davrga Yunon baxtidan to 5-asrga oid sopol buyumlar. Keyin hunarmandchilik buyumlari, keyin tangalar, Yunon baxti shohlaridan tortib masalan Agafokil mana shunday shohlari bor. Undan keyin Kushan eftalitlar davri va eng oxirgisi Arab xalifaligi tomonidan zarb qilingan tangalar 8-asrda boshlari. Ayni 8-asrda boshi batamom arkeologda hayot izlari aniq o'sha Arab xalifaligi tangalari bilan sanalangan. Endi bir turdagi topilmalar bu haqiqatda bu san'at namunalari. Bu kichik mujassam terakota haykalchalar. Terakota deganimiz pishirilgan loy degani. Ana shu terakota haykalchalar o'zida odamlar, hayvonlar, ma'budlarni obrazlari, simvollarini aks ettirgan bu topilmalar. Bu haqiqatda ko'plab. Ularning ichida muzikantlarni ham hattoki terakota haykalchalari va xilma-xil o'sha ut azbobini juda mohirona o'ziga xos uslubda o'ynaydigan. Keyin ayniqsa bu haykaltaroshlik namunalari. O'sha 70-yillardagi topilmalar tufayli ham dunyoviy yo'nalishda, ham diniy yo'nalishda yaratilgan o'sha haykaltaroshlik namunalari. Ayniqsa o'sha Budda ibodatxonasidan topilgan haykallar haqiqatda xilma-xil. Juda ko'plab masalan o'sha loy ganchdan yasalgan 3-4 asr haykaltaroshlik namunalari xilma-xil. Keyin devori surat bo'laklari va tabiiyki yana o'sha rangli metallar o'sha majmuasi topilmalari shu jumladan umumiy og'irligi 36 kg 723 kg yana qanchadir keladigan o'sha oltin buyumlar xazinasi topilishi. Mana bularning barchasi O'zbekiston tarixini, O'zbekiston arxeologiyasini har bir tarixiy davrini oydinlashtirishda, yoritishda muhim arxeolog ashyoviy manba bo'lib xizmat qiladi. Biz bugun Surxondaryo viloyatidagi ayrim yodgorliklar tarixi va ularning ilmiy ahamiyati haqida hikoya qildik. Namoyish etganlarimizdan yurtimiz o'tmishi necha ming yillik ildizlarga ega ekanligiga yana bir karra amin bo'ldingiz degan umiddamiz. Eng e'tiborlisi, bunday ko'hna manzillar o'lkamizning istalgan nuqtasida topiladi. Ular haqida keyingi ko'rsatuvlarimizda to'xtalamiz. Shunday ekan, dasturlarimizni kuzatib boring.